Santexnik ustaga erga tekkan bo'larmidingiz? Вы бы вышли замуж за сантехника? Yo'q. Mabodo shunaqa xotin uchrasa bormi? Arxitektorga tegamiz. Arxitektorga tegamiz faqat. Texnik ustaga erga tekkan bolalarimiz. Nima? Erkak nima uchun kerak? Ha, mana mikrofon. Gapir. Nima deyman? Qayoqdan bilaman? Chiroyliligini qara. Turmush o'rtog'im именно santexnik bo'lishi kerak emas, lekin o'sha turmush o'rtog'im santexnikadan xabari bo'lishi kerak. Santexnik bo'lib, bir umr santexnik bo'lib qolmaydi. Risollohdan balki keyin yaxshi bo'lib ketar.